assalomu alaykum muvaffaqiyatli insonlarning hayoti va muvaffaqiyat sirlari yo bo'lmasa tadbirkorlik sohasida qanday strategiyani qo'llaganlarini bilishni xohlaysizmi qanday kompaniyalarning aksiyalarini sotib olsangiz ko'proq foyda olishingiz mumkin bitcoin yoki boshqa kriptovalyutalar o'zbekistonda qonuniymi ilon ma? maskning oxirgi ikki yil ichida aql bovar qilmas muvaffaqiyat sababi nimada bularning barchasini bilishni xohlasangiz bizning kanalga o'tib obuna bo'ling